Ketmaysan. Avval xarajatni to'lab qo'y. Keyin qushdek qayerga uchsang uch, tushundingmi? Qani, onangga qo'ng'iroq qil. Pulni olib kelsin. Onamda buncha pul yo'q. Undachi jimgina yashayver, tushundingmi? Shuncha uy joyda maza qilib yashamaysanmi? Kir ichkariga. Kir dedim. Eno shukur banda. Seni o'rningda boshqasi bo'lganda shukur qilib yashardi. Hali buni o'zim jirovlayman. Qanday qilib bo'lmasin bu uydan ketishim shart. Biror yo'lini topishim kerak. Qani o'g'lim, kel. Qani bolam, kela qol. Toychog'im meni. O'zimni chiroyli o'g'lim. O'tir. Ertaga ertalab domla keladi. Abror sizni javobingizni beradi. Azamat o'g'lim bilan nikohinglarni o'qitamiz. Hozircha esa gaplashib o'tiringlar. To'g'rimi o'g'lim? O'g'limni ko'ydini oling. Men Salima xolanikiga chiqib kelaman. Gaplashib ko'ynini oling. Gapimga tushundingiz-a? Xotini.